Hozir magazinga to'xtab, mashinani qo'yib kirib ketdim. Chiqsam bitta yosh bola turibdi. Birinchi sinf, uzoq ikkinchi sinf. Agar bo'yi pastroq, yosh ko'rinadigan, kichkina ko'rinadigan bola bo'lsa, uzoq 3-sinfda. Mashina oldida turibdi. Assalomu alaykum dedi. Va alaykum assalom dedim. Oke, bu BMW E38 mi dedi. Ha, bilasanmi desam, bilaman oke. Zo'r mashinada. Bitta ichini ko'rsam bo'ladimi dedi. Kattaligiga o'xshab. Xuddi men 90-yillar bolalari biladi bu mashinalar haqiqiy mashina, haqiqiy injenerlik ishlagan. Xuddi o'shalar qanaqa tushunsa, qanaqa qadrlasa, shunday qadrlayapti. Men qoyil qoldim. Hozirgi yosh bolalarning ichida shunaqa tushunmadigani, istoriyani o'rganib, haqiqiy mashinalar qanaqa bo'lgan, biladiganlari borligini bilib xursand bo'ldim. Haqiqiy erkaklarning mashinasi deb aka, hozirgi Xitoy powerbanklari mashina emas edi. İçini ochib beruvdim, maza qilardi. Haqiqatdan erkaklarning mashinasi.